Salom do'stlar. Kodlida jamoasi sizlar bilan veb dasturlar qanday tuziladi deb nomlangan video darslar ketma-ketligini boshlaydi. Endilikda sizda o'zingiz istagan veb saytlar va o'zingizda bor g'oyalar bilan veb dasturlar tuzish imkoniyati mavjud. Buning uchun bizlarni video darslar ketma-ketligimizni muntazam kuzatib boring. Veb saytlar o'zi ikki xil turga bo'linadi: front-end va back-end qismi. Birinchi qismi bu front-end. Ya'ni sizlarning veb saytlaringiz qanday tuzilishi, ya'ni tashqi ko'rinishi. Back-end qismi bo'lsa, bu veb saytlaringizning qanday ishlashini ta'minlaydi. Biz sizlar bilan back-end qismini o'rganishni boshlaymiz. Ya'ni PHP. PHP ni boshlashdan oldin siz HTML, CSS va jQuery'dan boshlang'ich tushunchalarga ega bo'lishingiz kerak. HTML CSS'ni bilmasangiz, kodlider jamoasini HTML CSS'ga bag'ishlangan video darslar ketma-ketligini kuzating. PHP bu nima va u nima vazifalar bajara oladi? PHP bu gipermatnli preprocessor. Web dasturlash tili hisoblanadi. PHP bu sizlarning veb saytlaringizni dinamik ko'rinishiga olib keladi. Ya'ni ichidagi ma'lumotlar, rasmlar, videolarni o'zingiz istaganingizcha o'zgartirish imkoniyatini beradi. PHP yana database bilan ishlash imkoniyatiga ega. Bu database nima? Database bu sizlarning veb saytlaringizdagi bor ma'lumotlar, rasmlar saqlanadigan ombor, ya'ni ma'lumotlar ombori. PHP kompyuteringizdagi lokalli server bilan ishlaydi. Lokalli server o'rnatib olish uchun biz sizlardan hostpanel.io saytiga kiramiz va bu yerdan OpenServer o'rnatib olamiz. OpenServerda nima ko'rib turgan bo'lsangiz, Apache bor, database bilan ishlash imkoniyati bor, PHP o'zida bilan OpenServer barchasini jamlagan. Sketch app tugmasini bosamiz va bizga mana bu yerda ma'lumotlar berib qo'ygan. Bu yerda mana uch xil ko'rinishi bor: Ultimate, Premium, Basic. Bizga Ultimate'ni ko'chirib olamiz. Oldin bu yerga bizni rasmdagi kodni kirishimiz kerak. Sketch app tugmasini bosamiz. Va bu yerda mana bizdan so'rayapti. Maksimal skorni deb o'chirib olsangiz, 100 rubl to'lang deb. Biz shunchaki o'chirib olamiz. Bu pasiv yuklashni boshladi. Bizga bu kerak emas, chunki menda bu bor. Uni ko'chirib olib, ustanovka qilasiz va ustanovka qilgan joyingizga kiramiz. Mana o'zbanim bu mana OpenServer. Bu yerda mana ikki xil turi mavjud, ya'ni Windows 64 tali va 32 tali uchun. Biz 64 talini tanlaymiz. Unga kiramiz. Mana bu yerda ishga tushirish uchun o'pni bosamiz. OpenServer tayyor holatga keldi. Va uni biz mana bu yerda ko'ringan paydo bo'lgan bayroqcha orqali ishga tushiramiz. Bayroqcha qizil bo'lsa hali ishga tushmagan bo'ladi, sariq bo'lsa bizda ishga tushish davom jarayoni bo'ladi, yashil bo'ldi bizda yashil uchun ishga tushdi bizda OpenServer. Endi mana bu yerda domains degan joyda localhost degan ko'p bor. Shuni ichiga kirsak, mana index file. Biz endi brauzerdan shu index fileni kiramiz. Ya'ni localhost / tashlab qo'ysak, bizga kompyuterimizdagi lokal serverga kiradi. Browserni tanlashdimi? Localhost. Mana bizda уже добро пожаловать, ya'ni
ishga tushdi. Bu yerda mana ko'radigan bo'lsak, index faylimizda shu yozuvlar mavjud. Ko'radigan bo'lsak, mana PHP ichida localhost ichida bo'lgan shu narsa bizda fieldda yozilgan. Endi sizlar bilan buni barchasini o'chirib tashlaymiz va PHP bu PHP sintaksisi. Endi birinchi qiladigan ishimiz ekranga ma'lumot chiqarib olish. Ya'ni qilib kechmasda ekranimizda salom dasturchi yozuv paydo bo'ldi. Sizlar bilan kodlaydir jamoasi bo'ldi. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha qolamiz.